bir yillik daromadimni hisobladim. $2200 tushdi bir oyga. Barakasini bersin. Bir oyga daromadim shunaqa tushdi. Men nechta ishlar qildim. Barcha kreditlarim bor, hammasini yopdim. Молодец. Xonali uy oldim mana. Barakasini bersin, mashallah. Shunaqa zo'r joydan uy olganman. Qachon bitadi endi u? Sentyabrda xudo xolisa ko'chib kiraman. Xudo xolasa. Mana Dilafruz opam shu yerda ham BTS pochtaga tovar chiqazgani kelib, BTS pochta xodimiga tovar sotib yuboryaptilar. Har doim oladi. Bu men eng yaxshi ko'rgan qizim. Yuzingizni ko'rsatavering. Ko'rsatib beringchi hozir. Mana o'qituvchim. O'z Instagramga qo'yganman sizni. Mana shu muskoylarni sotyapti ekanlar. Ochib ko'rsating-da. Oh, zo'r narsa ekan-a? Materialini qarang. Shuni sotyapsiz? Oyoq kiyimlar aralashtirib sotyapsiz-a? Mana shunaqasi. Bozorga kelsangiz menga telefon qiling, uchrashamiz deydilar, lekin BTSdan chiqmayapti ekanlar. Hozir kim BTSda o'tirib gaplashib o'tiramiz mana. Zo'r, barakasini bersin. Qolgan narsalarni ko'rsatmang mayli. Ammo bo'lib ketmasa ular ham hamma o'shangani o'qib. Bo'lar ekanmiz onlaynda pul topsa Dilafruz opa. Eplagan odam uncha oliy ma'lumotlidan ko'ra yaxshi pul topsa bo'ladi, eplasa. Uncha emas. Umuman kresloda o'tirgan insondan ham ko'p pul topadi. Eplasa qilsa bo'ladi. 10 yil institutda o'qigan odam 10 million oliy oladi. Siz bir oyda o'qib turib 30-40 million olasiz. Onlaynda. Mana o'zlari живой. 1 yil bo'ldi o'qiganingizga. 1 yil ichida men Allohga shukr aytaman. Allohga shukr. Hali ham Allohga shukr aytaman. Barakasini bersin. Men mana shunaqa o'quvchilarimni ko'rib ham qilish kerak deyman, o'qitish kerak deyman. Chunki qancha ayollar uyda o'tirib erini, qaynonasini puliga o'qib o'tiradi, bermayapti deb xafa bo'lib o'tiradi. Mana hozir aytaman. 2,5 million pulga tirikchilik qilardim. Hamshira edi. Hamshira to'g'riqonda ishlayman. Bir oyda 12 marta smenga boraman. O'sha pulni men bir oyga taqsimlardim. 4 kishiga bo'lardim. Yetkazardi shuni. Yetkazardim. Unda kamchilik bo'ladi. Baribir orada o'quvga chiqazib ham yetkazardim. Keyin dollarimda bo'lib turib, men bir yillik daromadimni hisobladim. $2200 tushdi bir oyga. Barakasini bersin. Oyga daromadim shunaqa tushdi. Men nechta ishlar qildim. Barcha kreditlarim bor, hammasini yopdim. Молодец. Xonali uy oldim mana. Barakasini bersin, mashallah. Shunaqa zo'r joydan uy olganman. Qachon bitadi endi u? Sentyabrda xudo xolisa ko'chib kiraman. Xudo xolasa. Ota-onamga xohlagan kiyimimni olib beraman. O'zimga xohlaganimni, xohlagan ovqatimni yeyalaman. Uyimda postoyanniy produktlarni xohlaganim bozorga tushib, xohlagan paytda olib beraman. O'sha 1 million pul, kichkinagina pul. 1 million. O'zi 1 million sizga kichkinagina pul. Mana shu kichkinagina pul. Mana odam o'tiradi, "Voy, 100 ming pulim yo'q." Uni oldida qo'ynini ortib qo'ymaydi, mana ichimda o'ylayman. Shu 100 million pul topishga qiynaladi shu. 100 ming 100 so'm pul-ku deyman-da, unga bildirmayman. Bunga og'ir botadi. Lekin men uchun shunaqa, men uchun 1 million pul. Qanday narsa? O'ynab turib topsa bo'ladi. Telefon orqali ham topsa bo'ladi. Bozorga kelmagan kunim telefon orqali. Mana shu onlaynga kirmagunizcha, lekin fikrlaringiz unaqa emas edi. Yo'q. Umuman unaqa emas. Boshqa ham ko'rmaganman. Lekin Allohdan so'radim. Bir kun emas, bir kun 15 kuni yorug' kun keladi, shunaqa tepaga o'saman deyapman. Lekin o'sha kun Allohga shukr aytaman. Allohimni har doim eslayman, har doim shukrona aytaman. Mashallah, xayrli bo'lsin. Har doim Allohga shukr. Ming qadli shukr. Mana oddiy hamshira bo'lib, kirib o'rgandingiz, onlaynda olib keta oldingiz. Demak, oddiy uy bekalari ham buni eplay oladi, to'g'rimi? Hamma epladi. Hamma uyda o'tirib ham bolasi bilan ham qiladi. Haqiqatan ham chaqalog'i bilan ham qildi qancha odamlar. Xayrli bo'lsin, barakasini bersin narsalaringizda. Rahmat. Hozir shotga kelib ko'rdimda narsalarni xursand bo'ldim. Shunchalik mana daromad qilyapsiz ekan. Barakasini bersin. Rahmat, Postakon. Xursand